Dünyaning rivojlangan davlatlari qatoridan munosib o'rin egallab borayotgan respublikamizning o'z qonunchilik asoslari va kuchli davlatchilik tarixi bor. Ana shu tarix guvohlik berishcha har bir jamiyatni tartib qoidalar va qonunlar boshqaradi. Qonun ustuvor bo'lgan davlat esa taraqqiyotga erishadi. Shu ma'noda istiqlolni qo'lga kiritgan davlatimizning bosh qonuni butun taraqqiyot yo'limizni belgilab bergan huquqiy asosdir deyish mumkin. Joriy yil xalqimiz bosh qonunimizning 29 yillik sanasini keng nishonlamoqda. Joylarda konstitutsiyamizning yaratilish tarixidan tortib, uni mukammal qonun sifatida shakllanish jarayonlari va hayotimizda tutgan o'rnini yana bir kara e'tirof etish va yosh avlodga yetkazish maqsadida qator tadbirlar tashkil etilmoqda. Buxoro shahridagi 16-chi umta'lim maktabida tashkil etilgan Qomusimiz baxtimiz mavzusidagi ma'naviy ma'rifiy dasturda o'quvchilar demokratik fuqarolik jamiyati qurishda bosh qonunimizning ahamiyati, davlat rivojidagi qonunlar takomillashuvidagi o'rni xususida fikr yuritishdi. Konstitutsiyamiz baxtimiz tinch bo'lish mavzusida tadbirning guvohi bo'ldik. Asosiy bu tadbirni o'tkazishdan maqsad o'quvchilarimizning huquqiy savodxonligini oshirish va konstitutsiya bo'yicha ko'nikma va malakalarni shakllantirishdan iboratdir. Shu fursatdan foydalanib butun O'zbekiston ahlini konstitutsiyamizning 29 yilligi munosabati bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Bu tadbirimizdan maqsad barcha o'quvchilarga, barcha sinfdoshlarimizga o'sha konstitutsiyaning ahamiyati qay darajada ekanligini bildirish edi. Tadbir davomida o'quvchilar yurtimizda yoshlar manfaatiga xizmat qiluvchi qonun va qarorlar, ularning negizini tashkil etgan konstitutsiyamizda yurtimizdagi har bir fuqaroning huquq va erkinliklari mustahkam kafolatga ega ekanligini o'z sahna ko'rinishlari, she'rlarida ifoda etishdi. Tadbirni tashkil etishda o'quvchilarga maktabning tarix va huquq fani o'qituvchisi Shohista Oripova yaqindan yordam berdi.